Assalomu alaykum, hurmatli mahalladoshlar. Mahallaning piri va davlat loyihasining navbatdagi ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Fasl qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bu loyihani qaysi oilaga keladigan bo'lsak, quyosh sharaqlab turadi. Sababi yaxshi oilaga kelyapmiz, shahrimizning nufuzli oilalaridan. Bugun biz 50 yildan ortiq piri va davlat bo'lib qo'shiq harf yashayotgan Fazli xonadon Bektemir tumani Abay mahallasiga keldik. Bu yerda Xushboq ota Rahimov va Mahmuda ona Shirinovalar bizni poylab turishibdi. Kelin kuttirib qo'ymaylik. Asta-sekinlik bilan oldilariga kiramiz. Juda qiziq, juda namunali, fayzli xonadon har doimgidek. Bugun havo harorati garchi quyosh sharaqlab turgan bo'lsa ham sovuqroq, shuning uchun otaxon, onaxonni qiynamadik. Bizni uyda poylab turishibdi. Assalomu alaykum ana hurmatda. Va alaykum assalom. Xormilar, xormilar. Kitobdan tinchmas ekansizlar, deya. Salomatmisiz? Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling, xush vaqt bo'ling. Xush kelibsizlar. Salomat. Charchamay o'tiribsizlarmi? Rahmat, rahmat. İlk marotaba loyihamizni mana shunday shaklda o'tkazyapmiz. Katta dasturxon atrofida bo'ladi, bu ham bo'ladi. Rahmat, tayyorgarlik ko'ribsizlar. Lekin bunday kutubxonani ko'rsatmasak hech ilojimiz yo'q. Ha, to'g'ri aytasiz. Ajoyib ishga. O'zidan-o'zi shaharda birinchi o'rinni beradimi shu masalada? Birinchi o'rinli bo'yicha bergan faxriy yorliqlarni hammasini hali ko'rsatamiz. Haqiqatan mo'jazgina ekan. Operatorlarimizni mohir usta shuni butun ko'rsatib beringlar. Bunday xonadonlar juda ko'p. Ziyolilarning haqiqiy xonadoni, shunday otaxonni bu ish xonalari. Ishxonalari. Kresla ham bor ekan va oppoq stol. Oddiy, sodda, lekin uzr, bu yerda nima hozir yozilgan? Bu yerda men soati 3dan turib ta 6gacha qimirlamasdan o'tiraman. Har kuni. Har kuni. Bugun masalan soat 1da turganman. 1da turib bu ko'kdan tushmagan kitoblar degan narsa yozayotgandim. Bugün oxirgi cümlelerini sizlarning payqadamlarning sharofati bilan tugatdim. Otaxon, bizni ko'rsatuvimizni ananasiga ko'ra katta rahmat. Nabirezi. Ananalarga ko'ra otaxondan boshlaymiz. O'z istoringizda qayerda tug'ilgansiz, ota-onalarni eslasangiz juda xursand bo'lardik. Mayli. Bo'pti, kelishdik. Endi bu e'tibor uchun juda katta rahmat. Bu piri va davlat degan oila masalasi oddiy masala emas. Piri va davlat oilalar Toshkentda son mingta. Lekin o'shalardan bittasi bizlar. Men piri va davlat deganda nimani tushunaman? Piri va davlat deganda serfarzand oilani umrining yo'lini ziyomidan bezagan oilani tushunaman. Va o'sha ziyosini navaralariga umr yo'ldoshiga yuqtirgan oilani tushunaman. Firba davlat deganda. Endi sizning savolingizga keladigan bo'lsak, men 1940-yil 15-oktyabrda Surxondaryo viloyatining Shukurchi tumanida tug'ilganman. Mening go'dakligim 1 yoshdan 7 yoshgacha esda qoladigan narsa, eng asosiy esda qoladigani, men yugurib oyog'imni sindirganman. O'ng oyog'imning suyagi ko'chib singan. Men 3 yoshda bo'lganman o'shanda yodimda. U vaqtlarda vrachlar, bolnitsalar yo'q edi. O'sha joydagi katta odamlar temir qoziq deydi bizlarda. O'shani o'tga qizitib, qip qizil qilib shib ketgan oyog'imni bosib, ichidagi qonni chiqargan. Mening o'sha 7 yoshgacha bo'lgan go'dakligimda yodimda qolgan narsa o'sha. Ikkinchidan, 7 yoshdan 14 yoshgacha bolalik deyiladi. Bolalik davridan eng esda qolgan narsam 1 sinfga borganim. Mana bu 1 sinfdan birga o'qiganmiz mana bu yigitlar bilan qizlar bilan. Bir maktabda lekin sinflarimiz bo'lak-bo'lak bo'lgan.
Okutucularımız nihayet de can kuydurup ürgetken bizlerge. Şimdi balalıgımda, yadımda kagan, yüreğimde ürteydigen narsa bitti. 12 yaşımda anam vafat etkenler. 52 yaşında. Ana o şey için men yazgan eserlerimden köpü de ona hakkı da gap ketadigan bolsa yığlağım keler. Bu kattık mesele. Yetimlik meselesi Furqat aka keksermas ekan. Yetimlikning hamma azab uqubatlarini ko'rganmiz. Oilada men 8-chi farzand. Mendan oldin 2 ta akam, 5 ta opam bo'lgan. Oilada 5 ta opa tug'ilib, keyin o'g'il bola tug'ilgan. Mendan keyin bitta qiz bor. Ana ikkalamiz qolganmiz, boshqalar endi yoshi anchaga borib, bolacha qoli, navara, chavarali bo'lib Firdavsiy aytganidek onadan tug'ilmas, o'lmaydigan jon degan Firdavsiy. Ular ketdilar, bizlar hozir hayotmiz. Endi 14 yoshdan 21 yoshgacha bo'lgan davrni o'smirlik davr deyiladi. O'smirlik davrida eng mening yodimda qolgan bir-ikki narsalar bor, o'shani aytmaslikning iloji yo'q. Endi chunki yoshim bir joyga borib qoldi. Bolalarning bir xili biladi, bir xili bilmaydi. 10-sinfni bitirdik. U vaqtlarda qizlar ko'p o'qishga ketmas edilar. Lekin o'sha yili 69 ta kishi bitirganmiz 3-ta sinfda. Lekin birontasi qolmasdan qizlar ham o'qishga ketgan, faqat meni o'qishga yubormagan. Endi uning sabablari ko'p bo'lgan, otamning chorvasi bo'lgan. O'sha uyga qaraydi, ikkita akasi o'qiydi. Bu keksarib boryaptimi degan gaplarni qishloqdoshlar aytgan ekan. Ana o'shaning oqibatida menga qishloq savitining raisi pasport bermagan. Ketib qolmasin deb. Ketib qolmasin deb. Velosiped bilan bir panji degan do'stimiz bor, mana bunda rasm bor. Har kuni 5 kilometr yo'lni bosib qishloq savitiga boramiz. Unga pasport berdi. Menga jim yursang boy bo'lasan dedi. Bermadi. Oqibatda nima bo'ldi yodimda qolgani bitta xo'rjin degan narsa bo'ladi bizlarda. Xo'rjin. Ha, eshakka qo'yib, otga qo'yib, bo'yoq-bo'yog'i narsa otib yuradigan o'sha xo'rjinni olib, katta tomorqa, o'risi daraxtlar bor. O'shaning tagida bilasizmi men? 20-chi iyulgacha uyga kelmasdan, non yemasdan yotganman. Nonni opamning bolalari olib kelib beradi. Uyga kelmaganman, yotganman. Keyin 20-chi kuni otamga u gapirgan bo'lsa kerakdir, 20 so'm pul berib, rahmat o'shanga ham. Termizga aylanib kel bolam dedi. Keyin haliga 5 ta opa deysiz, 2 ta aka o'qishda. 5 tasi 1 so'm berdi, biri 10 so'm berdi. Sharoitning o'zi hammasini, oilasi hammasi bo'lib 48 so'm pul bo'ldi. 48 so'm pul bilan Buxoroga kelganman. Buxoroga kelishda Dinodan chiqqanmiz bir o'rtog'imni Dushanbayga ketayotganini o'zim bilan qo'shib olib. Paloncha o'sha joyda ishlaydi ekanmiz, uni ustiga kiritib qo'yadi deb. Dinodan bel to'g'ining qishloqning oldiga kelib, to'g'risiga poyiz o'tadi Sho'rchidan, Sho'rchaga qarab Dinodan. Men poyizda boqirganman. Xayr qishloq deb. Ana o'shandan buyon xayr qishloq bo'libdi. Ana endi aliga keldik. Adabiyotni, she'riyatni juda yaxshi ko'rar edim. Bu tarix filologiyasi fakultetiga topshirganlar to'lib qolgan ekan, faqat fizmat qolgan ekan. Fizmatni ham yaxshi o'qitgan, yaxshi o'qiganmiz. Men qaror qilyapmanki, o'zimga 3 kunlik bo'lsa ham o'qishga kirib boraman. Tasavvur qiling. Ana endi o'sha o'rtog'im mening jonimga ora kirdi.
Hizmetke hüccet tavşırı için bağırdı. Bargenden ki ona ettim ki senin hüccetlerin cahide sen tavşır. Kim beni ki bir gep bular dedim aklım işleginiken. Kim o hüccetlerin tavşırıydı. Haligi kabul kılıyetken ayalının bir gep işleydiken oktuğusuz taşkınge ketkene ki uşa gep kaldı. Uşa minen gepleşip kalım benim hüccetlerimi kol koyup şartla çöktü resmi verdi. Karan da amattı. Pasportsız. O üniversitede okuyan peytimizde ortaklarımla bizler Taşpolat Hamit degenin edebiyat tügeregi katlaştık. Çünkü yürekte barıken de. Yaşı isla başlayalım. Çünkü bizim ağayınlarımız dastan aytı bitken. Giyinde var. Aytırken nerke bittesi kımmatçılık yılları olarken İrtelep tanıtkenden bir maslahat tepeye çıkarken dedim palancağının bir ağız gapı bir günlük avukat deyip keç keçik gürüngünü eşitip kayıt getirirken. Ana uşağının avlatlardan bulamız bizler. Bizler ikilemiz ana uşağı icat tüpeyle tapışkemiz. İcat adamını birleştirdi. İcat yüreklerini birbirine yakınlaştırdı. Derdin, derdinge doğru kilerdiğim olsa uşağından artık adam senin gözünge kurunmaydı. Benge merhum Cemal Kemal Akyol tülegen. Uşa Akyol'da 20 yaşım degen şiir yazgın ben. Şiirdin ahırda etken ben. Tanış dostum, natanış dostum. Sağın tırsa aziz sırdaşın. Sen hem mende hatlar bitersen. 20'ye kırgende yaşın degen ben. Bir yaktığın baş asman yetken. Studentler ortası da bu gap bolup ketken. O'zaro o'zlariga o'zlaricha bizlarning endi yurgan turganimizni bilmaydi ular. Ana shu studentlik davrida bizlar o'sha Toshpo'lat Hamid bilan Jamol Kamolning maktabida o'qiganmiz. Institut bitirdim. Universitetni 64-yilda bitirdik. 64-yil moyida to'y qildik. Bu G'ijduvonda birinchi marta qizil to'y qilgan bizlarmiz. Yomayon o'tirgan. Komsomol to'yi. Komsomol to'yi. Chunki studentlerden köpçülüğü benim ortaklarımızı köpçülüğü student kegen. Mektepte işlem yürüp, bana şu yaşlık dövürde yadda kagen nertelerden en muhumu bir günü ben Taşkent'e geldim. Yaraşak'a Tur Muhammedov degen var idi, vicdan nüme degen meselede disertasiya yaklap huma yaklış gereken. O adamla birga politiknik günüsünün falsafa kapitresine vardık. Abdurrahman Artiqov degen adam müdür eken. O'shanga o'sha haligi avtor apparatini berish masalasida bordik. O adam juda zo'r odam ekan, ochiq ko'ngil, juda gapni biladigan odam parvar. Bir tomondan olganda juda mehribon, choylar qo'yib berdi, meni bilan bir yarim soatcha gaplashdi. Gaplashgandan keyin o'zidan o'ylaydiki seni iş kalsam kalasamı dedi. Sizni dedi. Seni demedi. Taşkent'de. Ben de kopalamasa. Kapıdıramı iş alsam kalasız mı dedi. Ben oylamadım ama da meyli dedim. Ben uzumlu dedim. Palsar palsar tasavvur kalamayım dedim. Şuraya bazımdan çıkıp gitti. Ana uşa mamintte Abdurrahman Artiqov'un mertliğine karan ki mine arza yaz demedi. Arzanı uzu yazdı. Mine kol koyun dedi. O'sha momentning o'zida O'rozboyevning oldiga olib bordi. Rektorni. Akademik O'rozboyevga. O'rozboyev bu yoqqa qarab aytdiki, "Nomlarning ishonchini oqlaysiz" dedi. "Xo'p" dedim. Keyin Boymuhammedovga yubordi. Boymuhammedovning ham aytgan gapi bo'ldi, "Balam, kelsan yaxshi qilsan, nomlarning ishonchini oqlaysan-da" dedi. "Xo'p" dedim. Ana o'shandan men to 2000-yilga 68-yil dan 2000-yilgacha yılgacha Politexnik Institutda assistent katta o'qituvchi dotsent vazifasida iyo dotsent vazifasida ishlagan men 32 yil politexnik 32 yil 30 yil rahmat ana o'sha uchun halol mehnat topota rahmat juda obro' keltiradigan narsa. Bizga qaraganda Buxoroda to'y bo'lgan, demak, onaxonam G'ijduvondan, demak, onaxonam ham vatanlari G'ijduvon. Marhamat.
Azizlerim, bana umur yoldaşım etkenler. Bir adamdan ötkeni, bir katta şahardan ötmeydi. Biz şükür bana hayatını, anca baskıçını öttük. Başımızdan köp nerse öttü. Lekin hiç kaçan yaman nerse ötkenemez. Fakat kıyınçilik, maşakkat, ballarını ayakka koyuş, onlarını joy joyga koyup okutuş masalası dikkat etibarımızda buldu. Kuni kece uyga toldum, tog'larday. Yoshlik, sensiz tana suyak pust buldum. Qo'sh qirg'oqday seni yo'lga kuzatib, bilib bilmay keksalikka do'st buldum. Dunyo ujar, sirin menga aytmadi. Yoshlik qaysar orqasiga qaytmadi. Men azim Buxoroy sharifning g'ijdivon manzilida Xo'ja Abduxoliq g'ijdivoniy qo'nim topgan tabarruk joyda 1942 yil fevralida tavallud topganman. Men 6 oylik bo'lgan bir paytimda otajonimni urushga olib ketgan. Yig'lab qolgan opalarimiz, eng katta opam 12 yoshda bo'lganlar. 4 qiz bo'lganmiz. Men otamni umuman aqlim olmagan. Qanaqa bo'lganlar, nima bo'lganlar? Faqat katta bo'lib ulg'ayib, mehnat bilan o'sib, onamizni aytganidan chiqmasdan keling ko'rsatamiz. Ha, mehribon ona jonimizni tarbiyasini oldik. Yomon bo'lmadik. Ana shunaqa yashadik. Bular falsafavanlar nomzodi bo'ldilar. Yutuqqa yutuq qo'shilib kelaverdi. Farzandlarimiz ulg'aydi. Hali vatanga endigina ega bo'lay deb turganimizda qizimiz hali Sampiga o'qishga kirdi. Sampini ham imtiyozli keyin tamomladi. Uni ketidan o'g'limiz ketma-ket Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutiga o'qishga kirdi. Bu yutuqlar farzandlarimizning erishgan muvaffaqiyatlari bizani ko'nglimizni ko'tardi, qayg'ularimizni butunlay barham berdi. Biz yana ham ishtiyoq bilan ishimizni yana davom ettirdik va keyinchalik endi farzandlar ko'paydi, kelin olish kerak. Hayotning yana bir uchinchi bosqichi boshlanib ketyapti endi. Qizimizni uzatishimiz kerak. O'yladik, nima qilishimiz kerak? Ha. Hayot mazmundan kelib chiqib, demak biz agar qishloq oblastda ishlasak, shaharda turib bizga joy berar edik. Bir amallab o'g'illarimiz qurbonlar degan maqsadda undan keyin Qibray rayoniga ishga o'tdim, 4-chi maktabga. Shu bilan o'g'illarimga manzil makon olaylik deb manzil makon oldik. Hatto bular yalindilar hokimiyatga kirgandan keyin. Yo'q, shu elektrichka yo'lidan 2 sotiq joy bo'lsa ham bo'ladi. A bir kelinlar bilan tiqilib qoldik dedilar. Yo'q, ular 6 sotiq yer bilan ta'minlansin deb yozib berdi Mirza Mashroq Kuchiyev. Biz joy oldik, o'g'limizni imorat qildi, joylashdi, sekin-sekin endi farzandlarimizni hayot yo'lini oyoqqa qo'ydi. Bu yerda she'rlaringiz bor, kitoblaringiz bor, diplomlar, shuni bir ko'rsatib ketaylik. Bu maqtanish tariqasida emas, bu namuna tariqasida. Mana bu yerdan olib beraverin, ko'rsatavering. Endi bitta narsani aytmoqchi edim men. Bu birinchi dastlabki she'riy kitoblar bular emas. Men qalbdagi bitik. Hindistonda ham bo'lganman. Hindistonda ham 5-6 she'r yozganman. İstanbul'da bo'lganman. İstanbul'dan anchagina she'rlar yozganman. O'shalardan bitta yarimtasini shu yerda o'qisam yomon bo'lmasa. Rahmat. Mana İstanbul'dan o'qiylik. Endi hamma joyi. Do'st do'stning g'ururi tog'lardan baland. Do'st ko'ksi do'st uchun koinotdan keng. Bobo tog' joy xungarli vatanimning beshak har giyoh har guli dunyolarga teng Istanbul
Eng yangi qonalg'i obod qo'shqitda yer suv ko'k farqi yo'q yog'di nur shitob hayotning boshidan keta ketguncha do'st qalbi do'st uchun ishonch zo'r kitob Istanbul avliyo topmagan eng taqchil qudrat tafakkur nishida mantiq qazildi har na'no sirtiga qalam zavq bilan Dost mehri dost için meden yazıldı İstanbul. Koyaş ardağıda zeba zerli yurt. Tengdaşı tapılmaz tayanç uşadır. Azelden ta abad zaval bilmez sinç. Ve devlet dostke dost üstün kuşadır İstanbul. Yettirnak muselsel dostke dost kemiyam. İçtimai hayat maktavlu azım. Andrat ardoqli marvarit marjon maftunkor maroqli navbahor yozim Istanbul Do'st uchun do'st ko'ngli jumlai jahon tarixiy sinoshda qo'llaringni ber umringning boricha unutma sendan mening izlaganim ikki qator she'r Istanbul Hozir keldi farzandlarimiz ikkinchi qavatda poylab turishibdi. Men rahmat chiqib ular bilan farzandlarni eslaganingizga menda siz o'zingizga yordam berdingiz. Qanday o'tishni o'ylab turgandingiz? Marhamat bo'lmasa. Endi bo'lmasa kitoblar olamiz endi. Ha, hozir kitoblar to'g'risida gaplashamiz. Ondaxon juda chiroyli fikrlarni aytdilar. Bolalarga kitob o'qishni o'rgatganmiz. Kitob talab qilar deydi. Hozir to'g'risida suhbatlashamiz. Juda namunali. Rahmat. Qani marhamat. Kitaplardan alıp yürüyün mi bunu? Albatta özümüz alamaz ki. Yok kitaplardan kurtarıp yürüyemem mi? Kitaplar hakkı da gel kurtar diken olsaydı. Rahmat, rahmat. Esle bir rahmat. Rahmat, kere merhamat, merhamat. O, kere. Ben de maşuca... Kere az gene maşuca da tohtat duruyduk eğer ruhsat verseyiz. Bu yerde televizor var, oturduğunca o yer aşkanı yiyken. Aşkanı. Demin bu yerde aile bile oturup... Oturup, madaklı çay içemiz. Rahmat. Demek ki şunu fırsat için iltimas koyma, başka ailelerim var cahaya bulsa, rahmat. Bu, yakşı niyet kısın. Yakşı niyet kısın. Yakşı niyet kısın. Yakşı niyet kısın. Oturup, aile davrası da birge o katlanıp oturuştan katta bak bu mesele. Elbette de. Peşana terlip çay içtin, özü katta bir dünya ku. Rahmat. Rahmat, merhamat. Assalomu alaykum. Kutirib qo'ymadik mi? O'tiringlar, o'tiringlar, o'tiringlar. Ha, tarbiya ko'rgan insonlar darrov o'rnlarida turib ketishdi. Ha, Gulruh, agar yaxshimisan, inim? Yaxshi keldingmi? Toshkentda cho'ntak deyiladi. Surxondaryoda kissa deydim. Kissa deydi. Kissa deydi, ha. Endi hamma tushunishi uchun o'zimni ochkiyim. Ha. Hozir doda ko'sta emasin, ochkisiz o'qib ber. Men ochki taqmayman. Salomat bo'ling. Salom, sizga o'xshab beraylik, qoyilma. Yuragimning o'ti bor-da. Onaxonammi, achkisiz? Yo'q, achki taqollar. Faqat o'qib berganlarda. Ha. Tegilganingizga rahmat. Hozir endi qo'pol bo'lsa ham, nechi foiz yig'ildi? Bir 15-20 foiz bo'lsa kerak yo'q. 30 foiz, ha? Yo, sig'maysizlar. Pastga ham sig'maysizlar, uni bilamiz. Shamollab qopti ishda. Komandirovkada ba'zi. Komandirovkada salomat bo'lasiz. Hozir suhbatlashganimizda ayniqsa onaxonlarning gaplari bir tekis bo'lmaydi hech narsa, ko'p qiyinchilik. Ahamiyat berganmiz, ko'p qiyinchilik ko'rganlar yoshi edi. Yoshi ulug' bo'lgandan keyin endi oddiy so'z bilan aytganda bolalar tushunishi mazza qilib yashayapti. Chunki bolalarga tarbiyani boshqacha beriladi. U yengil-yelpi tarbiya emas va eng hozir ham fizika matematikani o'qigan odamlar, ham shoirlar, falsafa, faylasuflar, nuroniylar, mahallani faollari. Men hozir agar yozadigan bo'lsam ulgurmayman. Yana nimani yozish kerak edim? Va eng muhimi, Va eng muhimi mana shu oilani boshlari. Shu ota-onalar, onalar bo'lganlar sizlarni katta baxtingizlar. Ular ham hammada shunaqa oila bo'lsin. Hozir esladilar, onaxon juda ko'p kitob o'qitar ekanlar. Bolalarga hammaga kitob o'qitishar ekan, shuni so'rashar ekanam, talab qilishar ekan. Qaysi birinchi kitob o'qitganlar? Dadam ko'plab narsalarni she'riyda yozishga harakat qilarlar. Har bir yozgan asarlarida albatta tarixga suyanarlar.
Albatta şiiriyatda söz, tutuq, qofiya degan narsalar bor. O'zining spesifik yondashuvlari albatta bularga yondashib shunday narsalarga guvoh bo'lganman. Dadam bilan onam o'zaro bir fikrlashib ham qolishadi. O'zaro bir so'z topishga yondashib fikrlashadi. Ayniqsa mana mana shu yondashuvlar bizga bekorga oilamiz shiorini ham birlashgan o'zar deb qo'ymadik. Onamdan, dadamdan bizga ham mana shu birlashish, bir kuch bo'lish, bir-birini to'ldirish bu jamiyatda ham, ta'lim tarbiyada ham, boshqa bosqichlarda ham bu katta bir yondashuv ekanligini doimo bilimga, amaliyotga, malaki ko'nikmalarga suyanish kerakligini doimo o'rganish va yangicha yondashuvlarni istlash, bu narsalarga qarashni o'rgatib kelganlar, biz shunga harakat qilamiz. Yoshlarning tarbiyasida ham, o'zimiz ishimizda ham, oilada ham men o'ylaymanki, bu juda katta maktab, bekorga xalqimiz aytmagan, qarisi bor, uyning parisi bor deydi. Dadam, onamning demak har bir kunlari biz uchun katta davlat. Biz buni uchun shukronalar aytamiz. Rahmat. Qishloq xo'jaligida bir termin bo'lardi, oilaviy pudrat degan. Haqiqatan bu asarlarni yozish oilaviy pudrat, hozir onaxonam aytib berganlar, buni retsenziya qilishlari, so'zlarni to'g'ri ifodalanishi, ishlatilishi to'g'risida birgalikda otaxonga juda katta yordam berganlar. Sizlarga ham yordamingiz tekkan. Albatta, men masalan dadamga sekretarman, ochiq gap. Bitta asarni o'zi chiqquncha bir 7 marta aylanadi, chunki u qog'ozda, ruchkada yoziladi, keyin kompyuterga teriladi, keyin men aytganimdek har bir so'zga, har bir harfga, har bir tinish belgilariga ahamiyat qaratiladi, chunki she'riyatda bu jarangdorlikni, demakki yuk, har bir mazmunni belgilaydi. Bu narsalarga albatta ahamiyat beriladi. Bu bizga uchun amaliyot. Ayniqsa shu ruhiyatda, shu oilada, bu jarayonning ichida yashagan inson bundan juda katta ma'naviy oziq oladi va bevosita o'ziga ham bu yuqadi. Shu nuqtai nazardan mana men katta o'g'illari bo'ladigan bo'lsam, meni ham bir qancha kitoblarim chiqqan. Bir yaxshi bir ishga qo'l urdik. O'g'lim Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashgan maktabda o'qiydi, Qosimbek. Qosimbek. Bevosita men bunga qo'ydimki, Qosimbek, bobo kalonamiz Ulug'bek to'g'risida sen hammadanda ko'ra ko'proq o'rganishing kerak, bilishing kerak degan ma'noda shu biz bir kitobga qo'l urdikda va ha bilan otaxonni, onaxonni duolari bilan mana mana shu kitob chiqdi. Bu juda katta rezonans bo'ldi. Bevosita shu Mirzo Ulug'bek nomidagi maktabda bu kitobni prezentatsiyasi, ya'ni taqdimotiga bag'ishlab katta bir tadbir o'tkazildi va respublikaga tarqab ketdi. Bu ikki tilda bevosita kiril alifbosida va lotin alifbosida berilgan. Hozirgi yoshlar o'ylab bunga bevosita materiallarni yiqqan, menga bir nima desam, qo'l oyoq bo'lgan mana shu Qosimbek bilan Mohirbek. Mohirbek 9-sinfda, 8-sinfda o'qiydi hozir maktabda. Endi 9 bo'lasan? Endi 9 bo'ladi. Ha, o'zlari fikrini bildirsin. Yoshing nechida? 13. Men 57-daman, lekin aytaman, menga ham yo'qsin sen aqli. Ha, she'r aytib beradi hozir Ulug'bek to'g'risida. Mana Farhod Rahimov, Qosimbek Rahimov, hamda Xushboqov. Xushboqov, kechirasizlar, Mohirbek Ne'matov. Salomat bo'ling. Mana qo'lingizda ushlab turinglar. Qani? Ana shu yoshda bunday kitoblarni yozish. Ana she'rni eshiting endi, Mohirbek degan she'r. Shuni bersangiz, agar. Rasmni yo'qmi, menga qo'ying. Qani, marhamat. Ukrainaga ketdi. Ulug'bek rasadxonasi. Xorazmiy qolmadi, Sino qolmadi. Farobiy qolmadi, Farg'oniy yorab merosni o'rgandi Mirzo Ulug'bek. Erta kech tunosha yulduzga qarab, hilolni Zuhroga jinsu qosh dedi, koinot mulkini salkam fosh dedi. Qarshilik, ziddiyat, muddao bilish, ta'qiblar shashtida serg'alvo kalla buyuk ish boshida Mirzo Ulug'bek, hayratlar avjida salla besalla, hilolni Zuhroga jinsu qosh dedi, koinot mulkini salkam fosh dedi. Qozizoda Rumiy, hisobdon koshi, ali qushchi ko'ksin raqamlar siqmas, osmon bor, yulduz bor Mirzo Ulug'bek, turkiy xalq jahonning yodidan chiqmas, hilolni Zuhroga jinsu qosh dedi, koinot mulkini salkam fosh dedi. Necha bir koshona, 3 madrasa. Ularning maqtovi qancha desang kam. Kitoblar turganda Mirzo Ulug'bek,
Oltin xazinaga qaramanda ham xilolni Zuhroga jinsu qosh dedi. Koinot mulkini salkam fosh dedi. Genlarda bor ekanda. Men hozir shu kitob haqida gapirmoqchi edim. Aynan hozir odam aytib o'tganlardek Mirzo Ulug'bek nomidagi astronomiya faniga ixtisoslashtirilgan maktabda o'qiganim uchun ham mana shu kitob yozildi desam mubolag'a bo'lmaydi. Boshida odam menga bir qancha kitoblarni o'qishni tavsiya qildilar. O'sha kitoblar mana shu risolani asosini tashkil qiladi. Bundan tashqari mana bobom shoirlar shu bobomning she'rlaridan kitobni badiiylashtirish maqsadida foydalandik. Ya'ni o'sha shu kitobni o'qiyotgan kitobxonni kitobga bo'lgan qiziqishini yanada oshirish maqsadida bobomning she'rlaridan foydalandik. Ya'ni bu risolaning tub mazmuni Xushboq Rahim she'riyati bilan boyigan desam ham xato gap bo'lmaydi. Bu kitobni bobom bilan adam boshchiligida shu yilda dastlabki oylarda chop ettirdik. Keyin menga o'xshagan o'quvchilarni fanga hamda ijodga bo'lgan qiziqishini yanada oshirish uchun maktab kutubxonasiga ham 60 ta kitob taqdim qildik. O'zi bu kitob Mirzo Ulug'bek astronomiya borasida qilgan ishlari hamda uning shaxsiy hayoti haqida ham bir qancha ma'lumotlar keltirilgan. Bundan tashqari Ulug'bekki zamondoshlari jumladan G'iyosiddin Jamshid Koshi, Qozoda Rumiy, Aloqushchi kabi olimlarni fan va fan taraqqiyotiga qo'shgan qissalari haqida ham gap boradi. Misol uchun Al-Farg'oni o'zini asarlarida inson oddiy ko'z bilan fazoda 1018 ta yulduzni ko'ra oladi deb yozib qoldirganlar. Mirzo Ulug'bek buni o'zining ilmiy ishlari bilan tasdiqlab o'zidan Ziddi Jadidi Koragoni asarida 1018 ta yulduzi fazodagi koordinatalarini aniqlab yulduzlar katalogiga kiritadi. Keyin bundan bitta narsani bilishimiz mumkin. Mirzo Ulug'bek faqatgina Sohibqiron Amir Temur nevarasi bo'lgani uchun emas, balki o'zining ilmiy ishlarini amalda qo'llab, o'zidan oldingi bo'lgan olimlarni bilimlarini o'rganib turib, ilm saltanatining sultoni nomiga sazovor bo'ladi. Shunaqa qilib yana bitta narsani aytishim mumkin. Biz hech qachon ko'p kitob o'qimasdan, o'zimizdan o'tgan olimlarni ishlarini o'rganmasdan turib hech qachon yangilik yarata olmaymiz. Bundan keyin shu yangilanish hamda taraqqiyotdan ortda qolishimiz ham hech gap emas. Shuning uchun kitob o'qish kerak, bilim olish kerak, to'g'ri. Va rahmat. Sizlarni eng katta o'tir, sen ham og'riq qo'ydimi? Eng katta baxtingizlar nafaqat kitob o'qish, mana otaxon bilan onaxon borligi. Duolarni har kuni olsin. Ko'r, ularni nazari tushganda sizlarga duo o'tadi-da. Furqat aka, bizlar eng yosh jiyanchalar mana she'rlar yodlagan hozir. Bevosita Xushboq Rahim she'rlarini agar Xushboq Rahim dodalari. Da, Xushboq Rahim. Bobo. Bobo. Ozgina imkoniyat bersak, ular ham bir. Marhamat, marhamat. Marhamat. To'rg'aycham, Xushboq Rahim she'ri. Yo'rg'alagan to'rg'aycham, uzoqlashma, qayta qol. Parvonayman tortilmay, yuragingni ayta qol. To'rg'ay dedi odamlar, tomoshadan to'ymaydi. Ko'pida ditsiz meni ham o'z holimga qo'ymaydi. Kuni kecha ikkisi onam patin artdilar. Uni yog'da qovurib, dasturxonga tortdilar. Dasturxonga qadalgan mujgon naysa ko'zlar oq. Xijolatda tabiat odam, senda insof yo'q. Bayrama. Qoy. Qoy mushoira boshlandi. Bunaqa mushoira har kuni bo'ladimi, deyman? Yig'ilganingizda. Ha, mushtariqxon, marhamat. Hayoli zabarjast, ziyo bilan band. Yulduzlar yurtida bedor qolganday, jahonni aylanib, Firdavs bog'ida Zulfiya opamiz o'yga tolganday, vatan ham, zarra ham, mantiq eshigi, Toshkentim dunyolar oltin beshigi. Beshikdan ko'z quloq, beuyqu ona. Qushning ham juftini kutgani yomon, sog'inchni sindirgan, g'ayrat, shijoat, temirtosh iroda gashti qahramon. Vatan ham, zarra ham, mantiq eshigi, Toshkentim dunyolar oltin beshigi. Chiralgan ipak ham, kuchli tafakkur. Daryolar imkoni qabatimga kel, firoqdan to'qilgan ona allasi. Yetimcha qalbimni sel ayladi sel.
vatan ham, zarra ham, mantiq eshigi, Toshkentim dunyolar oltin beshigi. Dunyo, o'g'lim sira bo'lmaydi urush. Ko'zi to'rt onalar qalbining dudi, visol, yillar yillar, mushoira ham, nuqtada jo bo'lgan jahon hududi. Vatan ham, zarra ham, mantiq eshigi, Toshkentim dunyolar oltin beshigi. Rahman, hamma she'rlar esizda. Hamma she'rlar esizda. Chunki hamma, Ahmedbek, hammasi esizda. Endi Zulfiyaxon ham borib kelinlarimizdan oramizda. Bu bo'lsa Gulruh bir ikki og'iz gapir. Biz shu kichkinaligimizdan bobojon bilan buvijonni har kun o'g'itlari bilan katta bo'lganmiz-da. Bizani har kuni shu gapirgan gaplari sen olima bo'lasan, sen hali professor bo'lasan, akademik bo'lasan deb bizani juda ham motivatsiya berib katta qilishgan. Bo'y so'radingiz kitoblar qanaqa kitoblar o'qigansizlar. Bizani har bitta kanikulimizda o'ziga yarasha reja yozib berilardi. Mana shu kanikuling davomida mana shuncha kitob o'qishing shart deb. Keyin har bitta kitob bo'yicha biz bayon yozib topshirardik. Buvijon bilan bobojonga shu bayon. Kim talab qilardi bayonni? Buvijonim talab qilardi. Maktabda emas, buvijon. Biz birinchi sinfdan shu tartibga o'rgatilgan edik. Maktabdan keldik, birinchi bo'lib ovqatimizni yeb oldik, o'tirib, birinchi darslarimizdan hammasini qilib bo'lib, keyin dam olardik. Keyin o'ynashga ruxsat berardilar. Keyin uy yumushlariga yordam berardik. Agar shu tartib bilan bola katta bo'lsa, shunchalik o'rganib qolarkanki, o'ziga talabchan bo'lishga. Mana katta bo'lgandan keyin ham tibbiyot oliygohini bitirdim, magistraturalarimni bitirdim. Sampini? Tashmina. Tibbiyot akademiyasini bitirib, keyin magistratura davrimdan boshlab shu Hindiston, Shvetsariya, Italiya, Yaponiya kabi mamlakatlarda malaka oshirib qaytdim. Malaka oshirib, O'zbekistonda shu qilinmagan ishlardan bittasi juda ham g'ururlanib aytishim mumkin. Aynan shu bobojon, buvijonni suyanchiq bo'lganlari uchun amalga oshirdik. Ya'ni oldinlari tibbiyot sohasida patomorfologiya degan soha faqatgina davlat organizatsiyalarida bo'lardi. Hozirda bu xususiy sektorda biz patomorfologik xizmatni tashkil etganmiz. Ya'ni biz nima qilamiz? Biz shu onkologik bemorlarimizdan olingan biopsiyalarni bir kundan to'rt kungacha javobini chiqarib, ya'ni diagnozini aniqlashtirib, ularga aynan qanaqangi davo effektiv, samarador bo'lishini aniqlab beramiz. Hozirgi kungacha bizning laboratoriyamiz shu O'rta Osiyoda yagona sanaladi. Biz bemordan olingan materialdan boshlab to uni shu davolanishigacha bo'lgan asosini pasportini qo'liga beramiz. Agarda bemor shu pasporti bilan davolanadigan bo'lsa, onkologiya bilan kasallanganiga qaramasdan 90% tuzalib ketish imkoniyatini qo'lga kiritadi. Yuzi savob mishaga. Har doim bizga shu o'rgatishgan, sizlar insonlarga yordamingizga tegadigan inson bo'lishingiz kerak. Nima qilsang ham meni foydam tegadimi xalqimga deb o'ylagin deb o'g'itlar bilan katta qilishgan. Menimcha shu farzandlarimizni ham shunaqangi tartibga o'rgatsak, balki kelajakda bizga suyanchiq bo'ladigan, bizni g'ururlantiradigan insonlar bo'lib yetishishiga yordam beramiz. Siz bu shoirlar, faylasuflar orasida doktor bo'lib qolganingizga qoyilman. Bular 6 ta 8 ta chet el tilini biladi. Shu qizimizmi? Ha, ayirman. Ikkita tilni bilaman, shu uchun jim o'tiraman. Ay o'sha uchun tilni bilish juda katta ahamiyatga ega-da, chet elga chiqsangiz tilni bilmasangiz hech kimsiz. Bu sizlarni tarbiyalar, sizlarni duoyinglar. Yana kim gapirmoqchi edi? Shaxnaza. Kel, mana mashin mikrofonni olgin, qoling. Esimga eng kichikli payt esimga tushib qoldi. Hozir mana hamma bugungi kunni aytishyapti kitoblarni. Siz bo'yicha kitoblar bo'yicha aytganingizda nimagadir
hayal ketti de 6 yaş mıydım, 6 yaş ketti olmadım. Mıydım, apamlaga, hazır akam yola, mehrapam yola. Mani özümde esimde kogane, Cengi Tursun balladasını yodlattırıyor. Katta gene bitti asarı ya. Yodlattır geldi. Ha, 6 yaşıydım benimce, 5 yaş mıydım. İyi özlerine işledigen şey, İnstitlere gel, adışmasam Hamit Alımcan'daki yedi. O işteki abarat. Katta yığılıştı. Bir, şuna kadar keçede bize çıkıp şehir etmedik. 20 minitli, 15 minitli bir Cengi Tursun balladası. Yoddan. Ha, yoddan. Bunu yodlab etib bergenmanın o, onda o şapaytta şunçalik haligi koma geldi. 6. sınıf ligimde adabiyatta şu asar kırtılgen eken. Sıl topalançır abiz ha. Ortağımla gepleştiriyatkenimizde de oktuğumuz o şey asarı düşündürdüler de balla gettiler ki bitti cümleni yadılıp gelesle yerte gidediler. Biz o şey payda sal gepleşip kagen ekenimizde de mantur kızlı de ne mi bu vazifanı kımıyor gepleşi asan da gendeki kılıyordular. Yodlab oldum da vardım ben. Çıktıdılar. Çıktıdılar. Hemen dostluğa çıktım da şiirini bayağı etken tur katarımız başıdan başlayıp ahire geçiyor. Onun deryanın yakası da neçe kundur barar cengde başlayıp anca uzun o. Tüketemen de günümce kongrak çalındı. Böyle her zaman çıkıp geçişkeriydi sınıf cimcid. Hal tüketmedim de şiiri. Kiyingi darsga kiradiganlar eshikni ochimda qarayapti da o'qituvchi jim o'tirganiga hayron bo'lib, ya'ni yopib qo'yishyapti. She'rni tugatdim. Ha, o'qituvchi kundaligi muhabbatga dedilar, 2ta 5 qo'ydilar. O'shanda bir g'alati shuna holat bo'ldi. 6-sinfda 6 yoshimda yodlaganim, 6-sinfimda hamma bolalarga vau wow, bo'ldi. Mana o'sha esimga tushdi hozir. Kitob deganingizda birinchilardan. Qatdan bilganlar shu narsani aynan Jang Tursunni. Qayerdan bilganlar bu? Demak, nimadir bor. Rahmat, baraka toping. Maham. Avvalambor shunda bir davrada o'tiribmiz. Ilm ziyolilar nurini ko'rinib turibdi hammada. Men Xushbor Rahimning eng kenja kuyovlari bo'laman. Ham hozirgi kunda ularning qo'llarida assistentlik vazifasini qilaman. Hali kelajakdagi rejalarimiz haqida gapiradigan bo'lsak juda ko'p. Hozirgi kunda men Toshkent viloyati Chirchiq davlat pedagogika universitetini 2-chi kurs magistrant hisoblanaman. Bu kitoblar yozilishi o'zi oddiygina bo'lmagandi. Buni mashaqqatlarini yozgan odam va uni chiqargan xalqqa tanitgan odamlarning mehnati juda katta. Biz yaqinda bir reja qilgan edik. Balkim hamma ham bilar yoki bilmas, O'zbekiston hududimiz dunyo bo'yicha kuchli 5 ta davlatlarning biriga kiradi. Ya'ni nuqta aynan Mirzo Ulug'bekni bir shajaralaridan kelib chiqib, Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanida katta bir stansiyasi mavjud. Observatoriya deyiladi bu. Amerika Qo'shma Shtatlarida 2ta bo'lsa, O'zbekistonda bitta, Yaponiyada bitta va Yevropa davlatlaridan Fransiyada bitta shu mavjud. Biz rejalashtirdik bahorni, bahor faslini shu eng gullagan paytlarida sayohat qilib, aynan 39 gradus 8 kenglik nuqtasiga boramiz va bu nuqtani biz albatta zabt etib, yangi kitoblarga shu narsani albatta kiritamiz. Yangi kitoblar deganingiz bu hammaga bilim tarqatish degani. Rahmat. Yakunlayveramiz. Rahmat. O'zingiz yaqinda ko'chib kelishgan bu yerga, lekin kelishlari bilan faiz kirdi. Bu xonadonga kirsak juda faizli. Mana farzandlari, nabiralari hammaligisi jam bo'la olmaydi. Hozir aytishgandek jam bo'lishi uchun bu xonadonlar ham yetmaydi. Ular yana ko'payaveringlar. Va xudo nasib etsa aynan otaxon, onaxonni 100 yoshlik yubileylarda kelib, shu yerda xizmat qilish bizga nasib qilsin. Shu yerda ham agar ruxsat bersanglar, yaxshi niyat qilaman, men kelib shu ko'rsatuvni olib borsam juda yaxshi bo'lar edi. Rahmat. Hammaga esa bugun bugun biz marhamat. Bo'ldi deyapti dedilar. Yo'q, onaxon otaxonning duosini olishni hamma narsa ularga ruxsat. Nima demoqchi edisiz? Gapi. Endi u yerda hurmatli mehmonlarimiz o'tiribdilar. O'ta mas'uliyatli postda xizmat qiladigan tele, radioda, televizorda
xizmat qilish eng mashaqqatli ish. Lekin eng qadriyatli, eng namunali ish. Mana shular xonadonimizga tashrif buyuribdilar. Qadamlariga hasanot. Bizlar nihoyatda xursandmiz. Oilamiz sizlardan juda ham xursand. Men aziz farzandlarimga aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, oila muqaddas vatan. Oila beqiyos, betakror davlat. Ana shu davlatni posbon bo'lib qo'riqlagan, bog'bon bo'lib uni gullatib yashnatgan padari buzrukvorlar bo'ladilar. Ana shu oilani tejam bilan, tartib bilan yuritadigan, farzandlar tarbiyasiga jon qo'ydiradigan, kerak bo'lsa oilani mustahkamlashga intiladigan bu oilaning onasi validai muhtarama onalarimiz bo'ladilar. Aziz farzandlarim, albatta siz ulg'ayib katta bo'lyapsiz, o'zingiz farzandli bo'lyapsiz. Mana hammalaring Xudoga shukr oilali bo'ldilaring. Oilani ardoqlashga, ehtiyotlashga, oiladagi har bir jonzotni, u yoshmi, u keksami, ardoqlashga, ardoqlashni o'zlaringni maqsadlaring qilib qo'ysalaring, hech kimdan kam bo'lmaysizlar. Mana dadalar yozib qo'yganlar, oila muborak ostona, mustahkam qo'rg'on, ixtiyoriy bog'lam, ikki ko'ngil bir, daryo suv tagida pinhon yoqut u, oila eshikdan sirtga chiqmas sir. Yetti pusht poydevor, qudalar guvoh, jismoniy benuqson, ma'naviy sog'liq, so'ng farzand, tarbiya, qismat, kelajak, iymon ham e'tiqod, vijdonga bog'liq. Bardosh ham iroda, necha tur sinov, mehnat ham matonat, ishqning o'shasi, tejam ham tartibdan to'kin va go'zal, oila jamiyat ustun go'shasi. Bizning vatanimiz, davlatimiz ham ana shunday ajoyib oilalar vatanimizning yaralishiga poydevor bo'lgan. Ziyoga g'arq bo'lgan ota ham ona. Qalblar titramasin rubob to'richa, zavol dog' ko'rmasin hech bir oila, koinot, quyosh ham hayot boricha. Yashang, rahmat. Katta rahmat. Xonaxonning gaplari yerda qolmasin. Rahmat. Hammangizga rahmat. Bugun Toshkent telekanalini bizni ko'rayotgan insonlarga katta rahmat. Yozilgan varianti nafaqat Toshkent shahrida, balki Buxoroda hamda Surxondaryoda ham agar bizni birodarlarimiz, qadrdonlarimiz ko'rayotgan bo'lsa, faxrlaning. Aynan shu elning farzandlari bugun bizni hurmatimizni joyiga qo'yib kutib olishdi va bizni faxrimiz bugun Toshkentning haqiqiy Piru badavlati oilasi bo'layotgandan biz juda xursandmiz. Sog' salomat bo'linglar. Asraysiz o'zingizni ehtiyot qilinglar. Xayr.